Hozirgi kunda Sergeli Yangi Hayot tumanlarida 2 xonali uyning narxi 50 mingdan 55 minggacha bo'lib turibdi. Hurmatli obunachilar, men sizlarga 70 kvadrat ikkita sanuzeli bor 3 xonali uyimiz chiqdi toza remont holatda. Shuni 52.900 dollarga arzon qilib bermoqchimiz. Agarda yoqadigan bo'lsa, kelib baraka qiladigan joyi. Hurmatli obunachilar, uyimizga chiqib qoldik. Uyimiz 8-qavatda joylashgan, kiraverish asosiy eshigimizga kirgandan o'ng qo'lda bitta sanuzeli qismimizda joylashgan. Uyimizda umumiy ikkita sanuzelimiz bor. Bu kattalar yotoqxonasi, bu tomonda ham bitta sanuzelimiz joylashgan. Uyimizda ikkita sanuzel bor. Bu yerda radiatorlar qo'yib ketilgan, panoramli oyna, bu tomonda narujniy balkonlari bor. Reshetkalar qilib qo'yilgan. Keng katta prixoshka qismimizda, bu yerda esa zalimizni ko'rishlaringiz mumkin. 5 ko'ch katta zalimiz. Bu tomonda ayollarning sevimli xonasi, kuxnyamiz joylashgan. Yo'l kontyor bor. Issiqlik suvdan umuman muammo bo'lmaydi. Kuxnya mebellari qilib qo'yilgan. Kelib shunday kirib yashaydigan joyi. Bu tomonda bolalar uchun xonasi qo'ydirib ketilgan. 3-xonamiz. Uyimiz 3 xonalik uy, 8-qavatda joylashgan, domimiz 16 etajli dom, narximizning kanalida 52.900 dollar. Hurmatli obunachilar, past nomerga qo'ldiramiz, bemalol telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Bunaqa variantlar faqat bizning kanalda bo'ladi.